Orqamda turgan mana shu mashinani ag'darilib ketgan bo'lsa ham naq 40 ming dollarga sotib olishdi. O'zi aslida shu holatida bu mashina puliga arziydimi yoki yo'qmi? Kommentariyada yozinglar. Men aqlimga sig'dira olmayapman-da. Sal kam 2,5 tonnaga to'g'ri keladigan mana shu maxluqni shunaqa darajada ag'darib yuborish uchun necha tezlikda yurish kerak? Hozir sizlar bilan qaysi detallar almashadi, qaysi detallar o'zini qilinadi, birgalikda ko'rib chiqamiz. Oldi eshigi alyumin, ramkasi qattiq ezilgan. Biz buni klientni cho'nchagini o'ylagan holatda oldi eshigini o'zini qilib bermoqchimiz. Oldi krilosi temir. Musorga tashlab yorsa ham bo'laveradi. Oldi kapoti alyumin bo'ladi. Ikkita oldi krilo, oldi kapotini yangi qo'yib beramiz, chunki juda ham strashniy holat. Bilasizlar, O'zbekistonda bo'yalgan mashinadan qo'rqishadi. Shuni hisobiga orqa krilosini professional holatda bes pokraska qilib rixtovka qilib beramiz. Xo'p, orqa bagajlari ham buklanib qolgan, lekin kraskasi ko'chmaganligi sababli orqa bagajini ham o'zini bes pokraska qilib beramiz. Chidab bo'lmaydigan darajada kirib ketgan. Agar yangi qo'ysak 2000 dollarga egasiga ziyon bo'ladi. Mayli. Orqa krilosini ham o'zini qilib beramiz. Yangi qo'ygan usta emas, eskisini tuzatgan usta hisoblanadi. Orqa eshigi ham alyumin, lekin mana joyini bes pokraska qilib, buni ham lokalni ishlab beramiz da xolos. Oldi laboyini adashmasam head-up display bo'ladi. Buni dublikatini qo'ya olmaymiz. Originalini 1100 dollar bo'lsa ham iloji yo'q, laboy original qo'yamiz. Bilasizlar, biz ko'p mashinalarni pat kulich qilib beramiz. Xo'p, buni motorning ichidagi ishlarni ham hammasini moylargacha qarab almashtirib beramiz. Bunaqa premium klassdagi mashinalarga premium klass moylarni quymasa bo'lmaydi. Bilasizlar, Rowe moylari original nemetskiy moy hisoblanadi. Men-ku taxminan bo'lsa ham bu mashinaga qancha ketishini bilaman. Sizlar nechta pul ketadi deb o'ylaysizlar? Kommentariyada yozinglar. Agarda mashinani bitishi sizlarga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bizga obuna bo'lib, storieslarni, kunliklarni ko'rib turinglar. Mashinalarimiz haqida ma'lumotlarni qo'yib boraman.